Qizlar to'rtburchakni olishga so'raganlar mana shularımızdan keldi. Bular rasvetkasi. Hozir ochib ko'rsatib beraman. To'rtburchakni rasvetkalari. Mato super satin. Qalingina hech narsa qilmaydi. Yuvib, yuvib ishlataverasizlar. Bu mana uzunchog'ini rasvetkalari. Matosi mana super satin. Judayam sifati a'lo darajada, 100% javob qizlar. Uzunchog'i. Mana bu to'rtburchagi. Sintetika umuman aralashmagan.